Assalomu alaykum kanalimizning hurmatli obunachilari. Kanalimizga xush kelibsiz. Aktrisa Saida Rametova Baxtlimiz ko'rsatuviga bergan intervyusida turmush o'rtog'i bilan tanishishi va o'g'lining liftda tug'ilganligi haqida gapirib berdi. Oliygohda o'qib yurgan paytimda juda ko'pchilik menga havas qilgan. Uylanadigan yigitlar ko'p bo'lgan. Bu qiz juda ham karandimoq. Hech kimni mensimaydigan, hammaga yo'q deb javob beradi deyishgan. Özlere Jumadillar Rametov ham okuşunu bitirsam, aktrisa kızga uylanmayman deb yurgan ekanlar. Men hakkımda eşitganidan son şuna kamu u. Ana körasizlar bu kızga men uylanaman deb aytgan ekanlar. Aktyorlar yaşaydigan yerde yaşaganmız. U yerde juda ham köp aktyorlar yaşagan. Men 9-cı kavatta yaşar edim. Jumadillar aka ise 7-cı kavatta turgan. Asosiy sevgilimiz o'sha yerde başlagan. Men okup yurganimda hech kimga qaramaganman. Esimde bor liftga chiqqanimda ortimdan chiqib olgan. Liftdan tushishimga qo'ymagan. Shu vaqtda ular menga sevgi izhor qilib, uylanishini aytganlar. 1988-yilda ikkinchi farzandim Aziz Rametov liftda tug'ilgan. Shu uchun mening yaxshi taqdirlarim lift bilan bog'liq deb aytaman, deydi aktrisa o'z intervyusida. Do'stlar, kanalimizni doimo kuzatib boring. Eng so'nggi yulduzlar hayotidagi yangiliklar faqatgina bizda.